alaykum hamaga. Men yana bitta mata bulib keldim. Mana Zubir. Buni aybi stuk bor edi. Tok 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 degan stuk bor edi. Shunaqa normal dosh taqillash dosh chiqib qolsa esingizdan chiqmasin. Zubirlarda taqilladimi? Birinchi o'rinda mana shu joyini ochib ko'ringlar. Mana bu ikkita protevez toshi bo'shib ketibdi. Başı iki de protevigesi taşı bozup ki yeçu alıp, artıp, tozalıp, toğullap. Bana mamlaka bolut ki sürtü diyen sürtmasını sürtü bozattıra vermiydi. Önce hemşe ki en kımmat, en zorudan bu girmekti. Kotra diyen narsası bu bolut kotra diyen. Şuna kadar sürtüp, hazır kotrıp, zakon yıkıp, ne görsüyorum. Bana mamlaka avtomat. Nakalada kotırıp joyini bollarını kotırıp dakılatıp urup bu urup kotıradı bu urup bu kotırgandan keyin sizi kotırışız hani bir metrli narsa sop kotırışız hem şart olmaz bu kotırdı mı bo'ldi iyi keyin mana bunaqa narsalar bilan qilaman mana shu shatullarni bollari gurzik anaqa nagurskiy qiyin joylar qattiq ishlaydigan joylarga mana shunaqa narsa surtaman doim. Bu şunaqa gaplar. Endi betni yopamiz, moyda ichik suvda ichilay harakat qilamiz endi. Hozir mana buni antifrizni to'kib oldim. Mana hamma vaqt antifrizni aytaman mana ko'rasizlar. Mana antifriz. Mana 25 turdi, yo'q, chamanda 25. 25. 40 pasta turdi ko'rdinglar. Mana. Shu 25 manimcha 30 ga yaqin. Karoch 30 30 dan oshsa gradus sovuq bo'lsa muzlab qolar ekan bu. Gördüğüm 25 kamida 25 bo'lmasam agar men ko'zim bilan ko'rsam bir 20 salgina ko'tarilib turdi 20 dan yaqin 25 30 gradus sovuq bo'lsa bu antifriz to'shni muzlaydi zo'ri 40 degani 40 da turish kerak 40 degani 40 da turish kerak Rusram 40. Mesela kabul çiğimiz. Yani bilinde kırplay nasıl niye çaldık? Mamur zin sindir varışken iki. Bu ayda oldu da bol torta diyor. Remini torta diyor. Bilinde sor kalıp keyke koyup tuğulayırız. Mana xudo xolasa, bunisini ham sovarkalab qo'ydik. Shunaqa zubirlarni mayda juda ikir-chikirigacha hammasigacha kerak bo'lsa, yangi deyta pasti. Odam borsa ishlatsa mazza qiladigan qilib. Bo'lka egasi bormi, simi bormi, aburuti bormi, antifrizni gradusi bormi, hammasini qilib qo'yamiz mana shunaqa. Shunaqa gaplar. Ha, mana frezani ichiga ham ilib ketdi mana. Shuncha ilib ketibdi-ya. Xitoyda Xitoy material sarg'ayib yotibdi mana yumshoq. Yilgancha. Qoyil. Men to'g'rilaymiz bunisini ham. Mana xudo xolasa yumda maloq qildik. Bo'ldi. Mana bu frezani sukursiz.
ko'rdinglar. Bu dinamimizni o'rami ichida o'rami kam ekan. Shunga 10.5 voltgacha mashini qo'yganimda ham 10.5 voltgacha amunaqa chiqardi. Tok chiqaryotdi. Kelgan. Mana bu o'zinikida 7-8 volt chiqaryotdi. Buni zarar to'ydirmaydi. Mana egasi ham yangi akkumulyator qo'ygan, o'zini akkumulyator ichib olaga bormaganda shunaqa o'ldirib qo'yavergan. Demak, dinamda sim o'ralish kam bo'lgan. Bu dinam hamma vaqt liboy odam dinami yomon ekan desa, bo'qiyapsan, duvor o'raman, kerak bo'lsa bajarasiga. Uni ustidan unaqa joyim yo'q. Nimagaki bu narsa hamma vaqt tok beradigan narsa, tok chiqaradigan narsa. Buni ichida o'ladigan narsasi yo'q. Faqat simini sal kamroq qo'yibdi. Xitoylar endi kayfiyat kayib qo'rishganmi? Endi buni aboratorni ochirsangiz, aborat ochsa shunda unaqa bo'ladi. Dinami hamma vaqt unga tok bera oladigan, zaryad bera oladigan bo'ladi. Ko'pchilik matiskini qo'y, tikonikini qo'y, maski jugulinikini qo'y, manbetga qo'y deb yotishibdi. Shu narsalarni endi qo'ygandan mana o'zinikini nima qildim men? O'zinikini mana hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Mana ko'rdinglar, shkif o'rtasi ochildi. Mana 2 dona graver qo'yib yubordim. Bo'ldi, vingillab ishlayapti. Bo'ldi, aborat ko'tarildi. Mana bu aboratda bo'lmaydi, bu aboratda bo'ladi. Shunda aborat kuchayadi. Vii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 i
bo'ldi uje. O'sha o'zini gazida, o'zini normasida. Bo'ldi. Agar dinamdan qiynalgan, boshqa qilgan bo'lsangiz, olib kelaverasiz, to'g'rilab beramiz. Mana hozircha moydachik, suvdachik. Har doimgidek mana nullarni, kabellarni o'naqa uladik mana. Starter deyilgan mana. Ko'rdinglar? Shunaqa qilib. Hozir endi mana men buni qo'yib beraman. Mana shu 86 ni unaqasi. Endi anu imni zubr o'zinikini topaman, qidiraman, yo'q-ku degandan mashina ham to'k chiqarib beraveradi. Shu narsa. Mana moydachigim aytga qo'ydik. Shunaqalarni qo'yib, to'g'rilab, aniqib beraveramiz mana zubrga. Shunaqa gaplar, akalar, ukalar. Yaxshi usta kerak. Chotki qilish kerak, aytganda ishlash kerak desa. Didigan odamlar bo'lsa, olib kelaverasizlar. Mani YouTube kanalimga a'zo bo'lib qolinglar. Like bosish esingizdan chiqmasin. A'zo bo'lish ham bizni nima dedik, kichkinagina ishimizdan xursand bo'lganlar bo'lsa, bosib tashlaysizlar, bosib gazini. Mana mana bu moydachi, sudachilar, zubr. Hamma joyini, zubrni, motobloklarni, mana bunaqa kichkina motoblok, bunaqa kichkina motobloklarni hamma joyini qilib beraveramiz. Xizmatli bo'lsa aytaverasizlar, telefon nomerim. Men betga qo'yib qo'yaman, mundoq qilib, qiyalatib qo'yib qo'yaman telefon nomerim. Faqat oxirgacha ko'ringlar videomni. Ko'rasizlar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Jamol usta bo'ldim.